Hayotlar shirin bo'lsin mana shu tortga. Молодцы. Opam, opamga ham yedirib yuboring, shuncha xizmat qildilar. Oling. Asta asta, shoshilmang, shoshilmang. Ey aka. Qani, yana kim bor желающий? Kelingizlar, keling xolajonim, keling. Kelinimizni, kelinimizni onalari kim bu yerda? Keling xolajon. Qani siz? Keling ona, keling. Keling, mana. Esh tortlarga sherik bo'ling. Ey sog'liq. Kuyovni onasi. Keling. Keling xolajonim, o'layman sizga. Ey ana qarsakiylar. Ey baxtli bo'ldingizlar iloyim. Endi mandan salgina bo'lsa ham chala bedishi chiqar ekan, a? Keling. Qani boyni aytdim, chaqirmadim. Bu katta kelinimizni onalarini bitta. Başka kesib olsun. Kelinimiz oling. Yo boyni o'zlariniki. Yaqinroq. Yediring. Sog' bo'ling, baxtli bo'linglar iloyim, jiyanchamizga ham. Ey молодец. Qizchalari ham bor, bu yoqqa kelsin. Kel, kel qizim, ey asalim. Qizchaga ham yediraylik. Akmal aka, Iloyim baxtli bo'linglar. shu qizini shu insonga beribdi, kuyovini oldin ham bitta tort yesin. Armonda qoladi. Gap yo'q, gap yo'q. Akajonim, endi sizni navbatingiz. Keling. Ey baxtli bo'linglar, mashalloh. Qaynonajonim, moli davlatim. Ah, ey geldi. Ana endi.